Bugun zakazlarim juda ham ko'payib ketganligi uchun kunduzi video olishga umuman vaqtim bo'lmadi. Ana o'shaning uchun endi bemalol iftorlikdan keyin bolajonlarni amaqsi va kenesini qo'liga topshirib, o'zim bo'lsa sekin oshxonalarimni yig'ishtirib video olishni boshladim. Har kuni hasblarni zakazga chiqarib olgandan keyin iftordan oldin oshxonani yig'ishtirishga ulgurib qozonlarni yuvish, gazlarni yuvish, yana bo'lsa misorovkalarni yuvish, sochuvlarni yuvib qo'yish, lekin bugun umuman ulgura olmadim. Sababi 15 kilodan oshuv hasb zakaz solganligim uchun hamma ishlar iftordan keyinga qolib ketdi. Albatta, hozir kommentariyada keladi, "O'sini singiz bo'lsa nimaga qarashib qilib turmaydilar?" deb qo'lidan kelgancha qilib turadi, lekin uyimiz juda ham katta, hovli ko'chalarga qarab, qanetami uylarni yig'ishtirib iftorga narsalar pishirguncha o'zini ishi ham o'ziga yetib ortadi. Ham bu meni daromadim, u qilishga majburaman. Sizlarga ham sezilyaptimi yoki bitta menga sezilyaptimi? Ro'za Ramazon oyi juda ham tez o'tib ketyapti. Yaqinda Xudo xohlasa hayit ayyomi ham bir pasda kelib qolsa kerak. Oshxonalarimni yaxshilab billuri sredstvalarda ko'pirtirib yuvib, sochuvlarimgacha qo'llarimni yuvib qo'yganimdan keyin kuxonniy mebelimni oxirgi o'rinlarda yaltiratib artib qo'yib, hamma joylarni plysos qilib tozalab oldim. Bugun xo'jayinim saharlik uchun hasb xonim qilib bergin degan edilar. Lekin kunduzi hasb, kechqurunga hasb xonim qilsam, to'shni o'zim ham hasb bo'lib qolishi mumkin edi. O'shaning uchun boshqa osonroq ovqatni tanladim. Kartoshka va tovuqlarimni birinchi bo'lib ziravorlarga yaxshilab qorishtirib, omadga tindirib qo'ydim. Mazasi ichiga o'tganidan keyin tovada yaxshilab qizartirib, keyin bo'lsa qozonga solib, ustidan yana ozgina ziravorlar, bir pila suv, bir pila yog' bilan 1 soatga dimlab qo'ydim. Iftorlikdan keyin 3 soat vaqtim shunaqa oshxonada o'tib ketdi. Ovqatim pishguncha bo'lsa, bolajonlarni cho'miltirib, xonalarimni yig'ishtirishga bemalol ulgurdim.